Немец тілінен интенсив дәрсләр. Einen schönen guten Tag, liebe Freunde. Ich freue mich sehr, mit Ihnen die Stunde 51 fortzusetzen. Und wir werden heute wieder über Firmen und Produkte sprechen, aber mit einem neuen Ziel. Yangi bir maqsad bilan firmalar va mahsulotlar mavzusini nima qilar ekanmiz? Davom ettirar ekanmiz bugun. Siz bilan, ya'ni siz bugun nimani? Firmada nima sotilishini aytishni o'rganasiz. Firmani tasvirlashni emas, balkim firmangiz nimani sotadi? Dafür sind neue Wörter für Sie, demak, der Kunde, Mujoz. Agar ayol kishi bo'lsa, uni nima deysiz? Die Kunde, ya? Mujozlar die Kunden bo'ladi. Exportieren. Exportieren, export, ha? Bu xalqaro so'z, sizga tanish, ya'ni nima qilmoq? Export qilmoq. Die Exportfirma, ya'ni export qiluvchi firma. Importieren, import qilmoq, ya'ni nima qiladi? Qabul qiladi. Ya'ni biz ko'proq qaysi davlatlardan qabul qilamiz? Xitoydan, Turkiyadan, yana Rossiya davlatidan. Kiyimlar, oziq-ovqat, zaruriy ehtiyoj mollari. Yana sanoatda ham, Koreya bilan ham keng hamkorlikda ishlaymiz. Ana shu importieren. Die Importfirma import export emas, antonima import qiluvchi firma. Der Büroartikel, büro yoki ofis nimalari? Artikellar, ofis detallari, ha? Gut. Nun haben wir auch noch eine kleine Grammatik für Sie, auch für heute. Bugungi darsimiz grammatikasini nimani o'rganasiz bugun? Endi sifatni noaniq artikel bilan emas, balki nima artikelsiz ishlatishni o'rganasiz. Sifat artikelsiz ishlatilish holatida nima bo'ladi? Bunda o'sha sifatlar, sonlar, olmoshlar, bular o'zi artikel o'rnida keladigan so'zlar hisoblanadi. Demak, siz aytasiz, nemischa ishlab chiquvchi, nemis ishlab chiquvchi bir firmasi yoki katta firmalar yoki kichik firma va hokazo, faqat sifat bilan aytib qo'yasiz. Bunda o'sha otingizni artikli kelishiklarda qanday qo'shimchani olsa, sifatingizni o'zagiga ham nima qilasiz? Shu qo'shimchani qo'shasiz. Masalan, bu yerda bugungi darsda siz bilan biz ko'ramiz faqat ko'plik holatida. Shunisiga ham diqqat qiling. Demak, hashtag ishlab chiquvchilar, fermen, firmalar o'zi bitta bo'lsa, de firma bo'ladi, siz bilasiz, yoki der hashtag bo'ladi, yoki das produkt bo'ladi. Diqqat qiling, bu yerda hamma otlar ko'plikda turibdi va ko'plikda nima bo'ladi? Jins bo'lmaydi va ularda bitta shakl bo'ladi. Ya'ni barchasi nimada? Bir xil. Aytiladi mana, deutsche Hersteller, deutsche Firmen, deutsche Produkte deb aytaverasiz, yoki große Firmen, große Produkte, viele Produkte und so weiter. Bular bosh kelishik holatida. Shuningdek, nima deyam? Akkuzativda ham xuddi shunday turlanadi. Gut, ko'plik holatida ko'ryapsiz. Demak, was verkauft diese Firma? Lautet unsere nächste Aufgabe. Bu firma nimani sotadi? Taqdim qiladi sizga. Ist die Firma Top PC ein bekannter Computerhersteller? Top PC firmasi bir mashhur kompyuter ishlab chiquvchisimi? Ja, sie verkauft große Computer und kleine Laptops. Ha, u katta kompyuter va kichik laptoplarni sotadi. Haben Sie viele Kunden in Deutschland? Germaniyada ko'p mijozlaringiz bormi? Ja,
Unsere Kunden sind große deutsche Firmen. Ha, bizning mijozlarimiz katta nemis firmalaridir. Bu yerda diqqat qaratishingiz kerak bo'lgan narsa vazifa bu sizga so'zni bugungi dars so'zlarini jumlalarda qo'llanishiga diqqat qiling. Va o'tgan darsimizda o'rganganimiz sifatni noaniq artikli bilan turlanish holatlari ham bor. Qarang, ein bekannter Computerhersteller, bir mashhur kompyuter ishlab chiquvchisi yoki große Computer, katta kompyuterlar, kleine Laptops, kichik laptoplar, viele Kunden. Oder unsere Kunden. Große deutsche Firmen. Okay? Was verkauft die Firma Extremsport? Was verkauft die Firma Extremsport? Extremsport Firma ist eine Mannes, oder? Sie verkauft moderne Sportartikel. U, yani Firma, nimaklade, zamonaviy sport detallarini, ana siz ko'ryapsiz tasvirda, mahsulotlarni nima qiladi? Sotadi. Importieren Sie die Artikel? Ular ushbu mahsulotlarni nima ham qiladimi? Import ham qiladimi? Nein, unsere Hersteller sind bekannte europäische Sportartikelhersteller. Yo'q, bizning ishlab chiquvchimiz, ya'ni Extrem Sport bu nima mashhur Yevropa sport mahsulotlari, sport detallari ishlab chiquvchisidir. Demak, sind das große Firmen? Bu katta firmalarmi? Das sind große Firmen. Ja, agar siz ha deb javob bermoqchi bo'lsangiz, bunda aytasiz, ja, das sind große Firmen. Agar inkor qilmoqchi bo'lsangiz, nein, das sind nicht große Firmen. Keine große Firmen, können Sie auch sagen. Ja? Viele Autohersteller in Deutschland sind bekannt. Ko'plab nemis nimalari? Ishlab chiquvchilari, mashina ishlab chiquvchilari Germaniyadagi mashhurdir. Chiroyliroq tarjima qilib ko'ramiz. Germaniyadagi ko'plab mashina ishlab chiquvchilar mashhurdir. Viele Firmen in unserer Stadt sind international. Bizning shahrimizdagi 4 ta firma xalqarodir. Diqqat qiling, sifatlarni qo'llanishiga. Sifat nafaqat otlar oldida keladi, balki u nima qiladi? Ot kesim ham bo'lib keladi. Masalan, international xalqaro edi. Masalan, xalqaro firma, internationale firma deb aytdingiz. Endi xalqaro bo'lmoq bo'lib ot kesim ham bo'lib keladi u. Ya'ni bizning shahrimizda 4 ta nima bor? 4 bizning shahrimizdagi 4 ta firma xalqarodir demoqchi bo'lsangiz, qarang, o'sha sifatga zayin fe'li bilan nima qilar ekansiz? Yasar ekansiz uni. International zayin, xalqaro bo'lmoq. Viele Firmen in unserer Stadt sind international. Xuddi shunday, nima qilasiz? Mashqni davomini o'qib tushunishga, anglashga harakat qilasiz. Gut, hier für auch noch Aufgabe für den Wortschatz. Lug'at uchun, ya'ni so'zlarni qo'llashni o'rganish uchun import oder export? Importmi yoki export? Exportmi? Exportmi? Jutta Petersen arbeitet bei TextilX. Jutta Petersen qayerda ishlar ekan? TextilX da ishlaydi. Das ist ein asiatischer Kleidungshersteller. Bu qanday? Osiyo nimasi? Kiyim ishlab chiquvchisi. Die Firma hat viele Kunden im Ausland und verkauft ihre Produkte in Europa und Amerika. Bu firmani ko'plab nimada chet elda ko'plab mijozlari bor va ular
mahsulotlarni Yevropa va Amerikaga sotishadi. Demak, diqqat qilamiz, sotmoq verkaufen, kim sotadi? Ushbu firma sotadi, die Firma verkauft. Nimani? Mahsulotlarini. Qanday? O'zining mahsulotlarini, ihre Produkte. Qayerga? Yevropaga va Amerikaga deyish uchun in Europa oder yana Amerikaga ham demoqchi bo'lsangiz, in Europa, in Amerika demas ekansiz-da, kelasi uchun bitta pritlokni qo'llab aytishingiz mumkin bo'ladi. In Europa und Amerika. Textil X ist eine Exportfirma. Textil X bu export qiluvchi firmadir. Export firmasidir. Sie exportiert ihre Produkte nach Europa und Amerika. U o'z mahsulotlarini Yevropa va Amerikaga eksport qiladi. Endi qarang. Sotadi qayerda? Yevropa va Amerikada qayerda sotadi? Siz fe'llar orqali ham buni nima qilishingiz mumkin? Ya'ni qaysi pritlokni qo'llashingizni ham bilishingiz mumkin. Verkaufen, sotmoq, nimani qayerda? Yevropada, Amerikada. Endi eksport qilmoq. Qayerga eksport qilasiz? Yoki shuningdek import qilmoq qayerdan? Exportiert nach Europa und Amerika. Nach. Ja. Okay? Kleidungsfirmen in Europa und Asien importieren viele neue Textil-X-Produkte. Demak, Europa va Osiyodagi kiyim nimalari firmalari Textil-X ko'plab yangi Textil-X'ni ko'plab yangi mahsulotlarini import qilishadi. Sie sind Importfirmen. Bu import firmalardir. Kim import firmalar? Import firmalar bular Yevropa va Osiyodagi kleidung firmalari, kiyim firmalari. Qaysiki import qilib qabul qiladi, ularni import firmen deb ataysiz. Va shu o'rinda grammatikaga ham e'tiborli bo'ling. O'tgan darsimizdagi nimalar, masalan, birinchi jumlada qarang, ein asiatischer Kleidungshersteller, ularni tagiga chizib, qo'llanishlariga diqqat qiling. Yoki navbatdagi mana vazifamizda sizga tinglab tushunish vazifasida yana nuqtalar o'rnini to'ldirish kutiladi. Bunda siz matnni diqqat bilan tinglaysiz. Hozir va tushib qoldirilgan gap bo'lagini yozishingiz sizdan kutiladi. Wo verkaufen Sie Ihre Produkte? Albatta, nima qilasiz? Sarlavhaga diqqat qiling. Bu sizda kerakli nimani? O'sha so'zlar bazasini hozirlashga yordam beradi. Nima qilasiz? Mahsulotlaringizni qayerda sotasiz deb nomlanar ekan. Demak, Firma A verkauft was? Nimani qayerda sotadi? Ana shularni hozir faqat tinglaganimiz matnda aytilgan so'zlarni qo'yib yozamiz. Tayyor bo'lsangiz boshladik. Was stellen Sie her? Wir stellen Büroartikel her. Stellen Sie Ihre Produkte hier in Deutschland her? Nein, wir stellen sie in Taiwan her und importieren die Produkte. Und wo verkaufen Sie sie? Unsere Kunden sind in Europa. Wir exportieren zum Beispiel nach Deutschland, Belgien und Dänemark, aber auch nach Skandinavien. Und Sie sind ein Kleidungshersteller? Ja, wir sind eine neue Firma. Wir stellen unsere Kleidung nur aus Bioprodukten her. Interessant. Stellen Sie sie in Europa her? Ja, wir sind ein deutscher Hersteller.
Und wo verkaufen Sie Ihre Kleidung? In Hamburg, Berlin, Frankfurt und München. Aber wir haben bald auch internationale Kunden. Nächstes Jahr bekommt man unsere Produkte in London, Paris und Rom. Sizga berilgan jumlalarda tushirib qoldirilgan so'zlarni yozishga ulgurdingiz. Va shu o'rinda matnni yana to'liq anglashingiz uchun ham qayta eshitib ko'rishingizni tavsiya qilaman. Hier haben wir letzte Aufgabe für Sie hierfür. Wir sind eine bekannte deutsche Firma. Biz nimamiz? Bir mashhur nemis firmasimiz. Quyida siz mana shu nemis firmasi haqida ma'lumotni mustaqil o'qishingiz va uni tarjima qilishingiz sizdan kutiladi. Va shuning bilan biz bugungi darsimizni nihoyalaymiz. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Sog' salomat bo'ling.